Ha, navbatdagi klientimizga xudo xohlasa ukam Kamronboy. Analog Ray-Ban xudo xohlasa birgalikda sizlar bilan ochib, ha, свежий salfanda turibdi. Kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Birga bir люкс kopiyasi xudo xohlasa. Sun'iy intellektlari ulangan. Ha, ko'rishinglar mumkin. Ko'pchilik qiziqyapti bu ochkimizga. Sinovdan o'tgan. Ha, bismillah. Ha, biriga bir. Ochkida, ochkida съёмка qilyapmiz aka. Taqingchi bitta. Ha, go'zal tushdi. O'ta go'zal tushdi. Endi Bolalar bilan zo'r. Ha, endi detallarni ham ko'rsatamiz. Eng qizig'i originalda yo'q bu narsalar. Ammo haqiqatdagi bir xil ekan bu o'ziniki bilan. Bir xil ekan. Bir xil ekan. Ha, o'zi ko'ryapsiz mana. Bir xil ekan. Просто mana bunaqa yozuvi yo'q, xolos. Tashadi. Ha, qo'shimcha detallari mana qorasi bu. Bu mana коричневый si. Bu yerda kitoblari. Xudo xohlasa bu zaryadkasi. Bu ochkidiki. Aka, yaxshi kunlaringizni ishlating. Pulli bo'lsa. Alloh rozi bo'lsin. Kimga kerak bo'lsa bemalol Albatta aka kelish. Aka ishga. Akam arzon narxlarda qilib beradi. Xudo xohlasa.